Xullas, mana shunaqa nomlanadigan navbatdagi premium klass dachani sizlarga ko'rsatmoqchiman. Bu dachamizning hovli qismi mana shunaqa keng, chiroyli. Eng qizig'i, bu dachamizda tog' manzarasiga qaragan juda chiroyli ko'rinadi. O'zini terasalari ham bor bu tomonda. Hozir ichkarisini tez ko'rib chiqamiz. Hop, bu yoqda qishki basseynimiz joylashgan. Hozir buni ham tez ko'rib o'ramiz. Kattagina qishki basseynimiz. Bu yoqda finskiy saunamiz. Bu yoq tomonda bo'lsa, finskiy sauna ham chiroyli. Dachaga kirganingizda mana shunaqa keng baland hol bo'ladi o'zini. Shunaqa katta televizorlar bilan. Bu yoqda qishki oshxonamiz, stol stullar bilan. Divanlar. Bu dachamiz 3 qavatdan iborat, odam sig'imi 16 kishilik. Hozir ikkinchi qavat terasalarni tez ko'rib chiqamiz sizlar bilan. Joyi zo'r lekin. Bu dachani fishkasi ham mana shunda. Bu dachamizning narxiga ancha stoyt ekan lekin men o'zimga ham rosa yoqdi. Bu dachamizning narxi va egasi nomeri opisaniyada bo'ladi. Halol, ishonchli dacha qidirayotganlarga juda zo'r tanlov. Bu yoqdan xotiromsel ham bo'ladi. Bemalol kelib, tamom ketishlarni tavsiya qilaman.